Xo'p, biz Termiz shahridamiz. Mana bu yo'ldan ozgina yurganda Chinara restorani, o'shandan kirib kelganda yo'l. Asfalt qilingan, bizda bitta sotiladigan hovli bor. Mana shu hovli, bu ko'chadan ko'rinishi. Ichkarini kirib ko'ramiz. Yer 5.5 sotiq. Joy chiroyli proyekt tashlangan, ozgina bitmagan joyi bor, o'zingiz video davomida ko'rishingiz mumkin. Ko'rganingizda bu yoqqa har kun mijozlar kelib turibdi, kimga yoqsa, agar siz shoshirsangiz sizniki bo'lishi mumkin. Xo'p, mana bu kirish joyi, vaqtinchalik darvoza qo'yilgan. Xo'p, biz hovlining ichidamiz, bu aytganimdek 5.5 sotikka joylashgan. Darvozadan kirganda o'ng qo'lda bu yoqda vanna, tualet, bani, xullas hammasi mana shu tomonga joylangan. Bitta kirib ko'ramiz, agar qorong'ilik qilmasa. Xo'p, bu yoqdan chiqqan joyda yozgi ochiq joyda joylashgan oshxona bor. Choy poy ichadigan bitta xonacha. Bunga ozgina ishlov bersa yashasa bo'ladi, ozgina ishlov berish kerak. Xo'p, buni ham ko'rdik. Endi bu joyda hovlida o'zlar yashamagan uchun mana shunday holatda hozir tozalayapti. Xullas, orqamda usti yopilmagan proyekt, hozir shu proyekt bilan tanishtirib o'tamiz. Mana bu yoqdan kirgan joyda bitta mehmonxona. Endi bu hol deyiladimi, dahliz deyiladimi, kengishgani. Bitta 7 metrga 4 metr atrofida. Endi shu joyda ichida bu yoqda bitta xona mana. Bu yoqdan kirganda bitta xona. Xo'p. Ikkinchi xona. Xo'p. Uchinchi xona. Otoqxona qilsa bo'ladi. 3-chi xona. Va bu yoqda yana bitta xona. Buni ham ko'rsalaringiz. Xo'p, ko'rganingizda hali bitmagan, usti yopilmagan proyekt 1 2 3 4 5 xona i dahliz. Agar buni ustini yopib bitiradigan bo'lsa juda chiroyli proyekt bo'lar ekan. Endi bu tomonga e'tibor qaratasizlar. Mana bu yerda 2 qavatli bitta zdaniya bor. Buni tepasi bitta uzun, mana shu uzunligicha bitta xona. I pastida garaj sifatida ham foydalansa bo'ladi. Tashqaridan mashina kirib qo'yish uchun shunaqa joy. Bu yoqqa lesnisa o'rnatish kerak chiqish uchun. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi shekilda. Narxini 350 million so'm deyapti. Yana ham takliflaringiz bo'lsa, murojaat qilishlaringiz mumkin. Uy egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.